inson qadri uchun degan ezgu g'oya negizida. Xotin-qizlarga qaratilayotgan e'tibor masalasi ustuvor ahamiyat kasb etmoqda desak adashmagan bo'lamiz. Toshkent shahar ichki ishlar bosh boshqarmasi tomonidan shu g'oya asosida Men kuchli ayolman loyihasi yo'lga qo'yilgan edi. 3 bosqich davomida yetarlicha yutuqlarga erishgan ushbu loyiha o'zining 4-chi mavsumini boshladi. Men kuchli ayolman loyihasini o'tkazishdan asosiy maqsad zamonaviy bilim va kasblarni egallagan, yangicha dunyoqarash va o'zining mustahkam hayotiy pozitsiyasiga ega bo'lgan xotin-qizlarning katta armiyasini yaratishdir. Aynan bu bosqichda 35 nafar ayol ishtirok etmoqda. Tanishuv marosimida dastur reglamenti va shartlari haqida batafsil ma'lumotlar berildi va ishtirokchilar o'z savollariga atroflicha javob oldilar. Loyihaning 1-chi kunida ishtirokchi xotin-qizlarning psixologik portretlari chizilib, sus kiyimlar tarqatildi. Men kuchli ayol loyihasini mahallamizdan kanalidan oldim. Men bu maqsadim qattanchiz oilamni, o'g'illarimga nisbatan mashaq odam kuchliligini ko'rsatib bilish maqsadim shu. Aynan nega bu loyihada ishtirok etmoqchisiz? O'zim qiziqib qoldim shu anaqaga, keyin bolalarimni stress holatlaridan chiqib ketdim. Bolalarimga yaxshi bilim ilim berish uchun ham shuni anaqaga loyihaga keldim. Bu loyihadan kutayotgan maqsadlaringiz? Maqsadim ayolligimni esimdan chiqarmaslik hamda shu olg'a qadam tashlash. Ayol baxtli, sog'lom va eng asosiysi hayotidan rozi bo'lsa, uning oilasida tinchlik, barkamollik, fayz va baraka bo'ladi. Bu loyihaning asosiy maqsadi ham aynan shunda. Loyihaning ilk tadbirlari salomatlikni tiklashdan, ya'ni Toshkent shahar ichki ishlar bosh boshqarmasi tibbiyot bo'limidan boshlandi. Chuqurlashtirilgan tibbiy ko'rik ishtirokchilar uchun ayni muddao bo'ldi. Har bir ayol individual tarzda EKG, UZI, rentgen, okulist, nevropatolog, jarroh va boshqa shifokorlar ko'rigidan o'tib, tibbiy tahlillar olindi. Ko'rik natijasida loyiha ishtirokchilarida aniqlangan kasalliklarni davolash va profilaktika qilishda aniq amaliy yordamlar ko'rsatildi. Sog'lom turmush tarzi tabiat bilan chambarchas bog'liqdir. O'simliklar olami insonni doim salomatlik sari yetaklagan. Shu maqsadda o'z kunlarini foydali boshlagan loyiha qatnashchilarimiz endi boshqa manzilga, gullar bilan burkangan maskanga olib borildilar. Bahoriy kayfiyat va faslning eng go'zal gullari joy olgan ko'rgazmali o'simliklar yarmarkasi ayollarimizga bir olam quvonch baxsh etdi. Bahoyatda xursand kayfiyatdaman. Bu yerga kelib, teatrimizdan odam kelgan ekan, so'z o'yini o'ynab, mana shu gulni yutib oldim. Mana shu gul kabi biz nozik ayol bo'lsak ham, gul kabi nozik xilqatda bo'lsak ham, biz juda ham kuchli ayolmiz. Kuchli ayollarimizni qo'llab-quvvatlagani uchun ichki ishlar bo'limiga juda ham kattakon rahmat aytaman. Shu yerga kelib, ko'nglimdagi hamma xabarlarim, hamma yuragimdagi alamzada nimalarim chiqib ketdi. Juda ham xursand bo'ldim. Hamma-hamaga rahmat. Muzeylar mozidan hikoya qiluvchi, o'tmishni tanishtiruvchi maskan sifatida ta'riflanadi. Toshkent shahar ichki ishlar bosh boshqarmasi Shon Sharaf muzeyi esa ichki ishlar organi tarixi, shaxsiy tarkibning turli yo'nalishdagi xizmat faoliyati haqida hikoya qiladi. Men kuchli ayolman loyihasi ishtirokchilari bu maskanda ham bo'ldilar. Muzeylar faqatgina madaniy qadriyatlar namoyishigina bo'lib qolmasdan, ular bizni o'tmish sayohatiga chorlovchi yo'lchi yulduz hamdir. Toshkent shahar ichki ishlar bosh boshqarmasi Shon Sharaf muzeyida loyiha ishtirokchilari tarixiy fotosuratlar, ashyolar, xizmatda foydalanilgan qurol, aslahalar va boshqa jihozlar bilan tanishdilar. Kuningiz qanaqa o'tmoqda? Juda ham fayz o'tmoqda. Muzeydan olgan taassurotlaringiz? Bundan oldingi, men hozir bo'lib o'tgan ishlarni ko'ryapman, menga juda yoqyapti. Doim ishlarga omad, ichki ishlarni hammasiga. Alloh hammani omadini bersin. Yaxshi taassurot olyapmiz, xursandmiz bu yerga olib kelishganga. Kunimiz juda chiroyli boshlandi, xudo xolasa shunaqa davom etadi degan niyatdamiz. Men muzeydan juda ham chiroyli taassurotga ega bo'ldim. Men his qildim, menga hamma shu muzeyda joylashgan instrumentlarni, qurollarni, hamma nimalarni tushuntirib, tasavvur qildirishdi. Rahmat. Barchalaridan avvalgi ichki ishlar xodimlarini qo'riqlash xizmati bilan hozirgi davrni qo'riqlash xizmatini juda ham katta farqi bor ekan. Stress insonning
Vujudga kelgan muammoni yecha olmayotganidan aziyat chekish holati. Bu sindromning eng yomon tomoni shundaki, u nafaqat insonning o'ziga, balki atrofdagilariga ham salbiy ta'sir ko'rsatadi. Salomatligiga, ijtimoiy hayotiga va oiladagi muhitiga qattiq ziyon yetkazadi. Bu loyihaga kelgan ayollarning 80% aynan stressdan aziyat chekkanlar. Shu sababdan dasturning asosiy e'tibori psixologik treninglarga qaratilgan. Psixolog mutaxassislar bilan o'tkazilgan suhbatlar davomida ishtirokchilarning ichki kechinmalari o'rganildi. Men kuchli ayolman loyihasini 4-bosqichini tanishuv darsi edi. O'z kasbiy faoliyatimdan kelib chiqib shuni ayta olamanki, aynan ayol va qizlarimizda ular bilan suhbat jarayonida ularda juda ham hissiy emotsional yopiqlik bor. Shu qadar hamma narsani ayol va qizlar ichiga yutganki, og'rig'ini, g'azabini, alamini hamma narsani ichiga yutgan. Shuning uchun ham bor g'azabi, bor alamini atrof muhitdan, farzandidan, oilasidan olgan. Bugun ham birinchi kun bo'lishiga qaramasdan, to'g'ri, ular ochilishdi, lekin to'laqonli emas. Ishonaman, aynan mana shu loyiha davomida nafaqat bu yerdagi ilmlar, davlatimiz tomonidan, xodimlar tomonidan qilinayotgan xatti-harakatlar nafaqat u ayollarda o'zini ijobiy ta'sirini ko'rsatadi, balki ularning oilasiga ham o'zining ijobiy ta'sirini ko'rsatadi. Ayollarga bilim berish, jamiyatni ilmli, ma'rifatli va salohiyatli qilish degan mezon asosida bugun yurtimizda tizimli ishlar amalga oshirilmoqda. Chunki ayol millat tarbiyachisidir. U o'z farzandini ulg'aytiradi, kelajak avlodni tarbiyalaydi. O'g'il-qizlarning munosib kamol topishiga o'z hissasini qo'shadi. Shu sababdan ham uning o'zi bilimli, ziyoli, kerak bo'lsa dono bo'lishi zarur. Mana nima uchun bugun mamlakatimizda ayollarga bo'lgan e'tibor yuksak darajada. Men kuchli ayolman loyihasi ham ana shunday tashabbuslarga o'z hissasini qo'shib kelmoqda. Ishonamizki, loyihaning 4-mavsumi ham kutilganidek samarali bo'ladi.